Yana bir marta assalomu alaykum. Magazinimiz mijozlari, sizlar uchun new kolleksiya ko'rishlaringiz mumkin. Materialni o'zi bir отдельный tema, bu narsani tushuntirib beradigan bo'lsa, xudo xohlasa. Videomiz sizlarga foydali, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida esa bir like bilan bir kommentariy yozish yoddan chiqmasin. Hurmatli mijozlar, bilasizlar, bu narsamizni 178 ming so'mdan qo'ydik. Bu narsamizni 174 ming so'mdan qo'ydik скидка bahoda. Endi sizlar uchun ko'pchilik so'rab turibdi, yonidagi narsalarni скидка bahoda aytib bering deb turgan mijozlarimiz uchun bo'ladi bu narsamiz. Bu narsamiz bu качество da emas, shu narsa yaxshilab aytib berali. Premium качество da bo'ladi bu. Чистый originali bilan birebir lyuks kopiya bo'lib ishlangan bo'ladi. Замок larni aytib beramiz. Замок lar ham мощный ishlangan bo'ladi, xudo xohlasa. O'zi ko'rinishidan вообще замок siz variant. Bu narsani ko'rib o'zi kuri двой ustima yo kuri deb berasizlar. Темный синий скромный kiyinaman degan брат larimiz, ukalarimiz uchun bo'ladi bu narsamiz. Bu yerda aytib beramiz. Tikilishlari вообще zo'r, qolib o'ta go'zal ishlangan. Замок lar ham мощный ishlangan, xudo xohlasa. Yengini ko'radigan bo'lsak, yengi ham однотонный bo'lib ishlangan. Yoqasiga keladigan bo'lsak, yoqasi 3 xil цвет da kombinatsiya bo'lib ishlangan. Темный коричневый, ochiq молочный, keyin темный синий, oq bo'lib, xudo xohlasa. Kombinatsiyasi ham dim zo'r bo'lib ishlangan lekin. Yengini e'tibor beramiz, yengi ham мощный bo'lib ishlangan, xudo xohlasa. Замок larni qarang, замок lar ham dim yumshoq, xudo xohlasa. Yana trikos ham yipli variantda bo'ladi bu narsamizni. Etletkasi ham yaxshilab e'tibor beramiz. Etletkasi ham чистый originali bilan birebir lyuks kopiya bo'ladi. Bemalol boshqalar bilan solishtirib ham so'rashlaringiz mumkin. Bahosi sizlar uchun umuman нереал bahoda qo'yganmiz, xudo xohlasa. Bahosini 399 ming so'mdan qo'yganmiz, hurmatli mijozlar. Yaxshilab e'tibor beramiz. Hali minimum bahoda bu качество da двойка yo'q bu bahoda. To'g'risini aytayin. 399 ming so'mdan qo'ydik sizlar uchun shu narsani, xudo xohlasa. Xohlang bu цвет, xohlang bu расцветка si. Bu расцветка miz ham dim xush, dim zo'r ishlangan, qolib o'ta go'zal. Bemalol to'g'ri keladi, xudo xohlasa. Размер lari 50, 52 bemalol giyohvonlarimiz ham asosida bo'ladi. Размер i 50, 52 dan tortib to 54, 56 degan размер largacha bor. Bemalol kelib magazinimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Trikosini ham bir qator ko'rsatib o'taman bu narsani. Trikos ham dim мощный ishlangan bu narsamizni. Yine чистый брендовый замок qo'yilgan. Shunday desa, bu чистый original bilan birebir lyuks kopiya bo'lgani uchun originalni o'xshatishga harakat qilganlar, lekin качество sini вообще gap yo'q, super etib ishlaganlar, xudo xohlasa. Ustidan mendan bir qator ichini ko'rsatib o'taman sizlarga. Ichi ham lekin вообще zo'r. Bu narsamizni bir dona oq futbolka bilan hozirgi havoda, hozirgi погода da ketadigan variant etib kiysangizlar bo'ladi. Bu narsamizni esa ichidan bir dona qora futbolka kiysangizlar bo'ldi. Вообще zo'r bo'lib turadi, xudo xohlasa. Чистый Loro Piano bo'ladi bu narsamiz yana. Размер i bu ko'rib turganlaringiz M размер da, xudo xohlasa. Цвет lari ikki xil bo'ladi. Размер lari вообще ko'p, xudo xohlasa. Bu narsamizdan bir пачка, bir пачка emas. Ko'p, xudo xohlasa, bemalol agar komplekt etib komanda bilan kiyaman desangiz ham, круг bo'lib kiysangiz ham вообще zo'r bo'lib turadi bu narsamiz, скромный bo'lib. Ya'ni ichidan bir dona oq futbolka, bir dona чётко sidan bir krossovka bo'ldi. Чистый лук yasab turaverasiz, xudo xohlasa. Akarib qolmaydi, lallay ketmaydi bu narsamiz. Bahosi shu aytganim 399 ming so'mdan bo'ladi, xudo xohlasa. Navbatdagi цвет imizga keladigan bo'lsak, молочный цвет da bo'ladi. Bu narsamiz ham zo'r ishlangan. Замок larni e'tibor beramiz buni. Замок lar ham чистый брендовый o'zini замок i qo'yilgan, xudo xohlasa. Hurmatli mijozlar, bahosi aytib o'tganimdek 399 ming so'mdan beri tushib qoladigan variant emas. Чистый o'zini tikilgan variantda bo'ladi bu narsamiz. Замок lar ham мощный ishlangan variantda, xudo xohlasa. Bu narsamizni trikosini sizlarga ko'rsatib o'taman. Trikosini ham e'tibor beramiz. Trikos ham orqasi duymali variantda bo'ladi. Endi замок li variant bo'ladi. Trikos ham lekin мощный ishlangan, xudo xohlasa, hurmatli mijozlar. Ya'ni lekin вообще zo'r, lekin yipli variantda bo'ladi bu narsamiz. Ya'ni ko'rishingiz mumkin. Orqa kisasi ham o'zini yarashib turadi kiygan vaqtda. Bu narsamizni ko'ruv trikosini bo'yi uzun keladi. Eni esa вообще zo'r bo'lib turadi, xudo xohlasa. Bahosi shu aytib o'tganim 399 ming so'mdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Доставка miz бесплатный bo'ladi Urganch shahri bo'yicha. Tuman viloyatlari платный bo'lib tashlaydi, xudo xohlasa. Bemalol magazinimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Magazinimizda ko'p odam adashib turibdi. Shu narsani yana bir qator tushuntirib o'tay sizlarga. Magazinimiz Urganch Rosentr bozori 3-qator 136-magazin bo'ladi, xudo xohlasa, hurmatli mijozlar. Bemalol kelib o'z xaridingizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Talab va takliflaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishlaringiz mumkin. Ko'proq sizlarga nechuk narsani обзор etib ko'rsatali, nechuk yangiliklar qilib berali, aksiyalar, скидка, o'yinlar, hammasini kommentariy yozsangizlar bo'ladi, xudo xohlasa. Magazin 136 sizlar uchun izlanishdan, yangilik qilishdan to'xtamaydi, xudo xohlasa. Bemalol kelib magazindan xarid qilsangizlar bo'ladi, xudo xohlasa. Undan tashqari bizada futbolchilarimizdan premium качество da NIF 2025 kolleksiyadagi, xudo xohlasa, bularni sizlar bilan keyingi videolarimizda baholari bilan birma-bir aytib chiqaramiz. Unda toza ekan futbolchilarimizdan bir qator sizlarga ko'rsatib o'tayin. Bahosi umuman nereal bahoda qo'yib beramiz, xudo xohlasa, sizlar uchun. Agar bizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib keldik desa, ko'rib turgan любой xohlang спортивный deysizlarmi, xohlang futbolchi deysizlarmi, xohlang triko deysizlarmi, hammasidan chegirma qilib beramiz, xudo xohlasa. Bemalol magazinimizga kelib, ko'rib turganingizdek bu narsamizni 399 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Esa hammangizni magazinimizda kutib qolamiz. Videomiz foydali, manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir like bilan kommentariy yozish yoddan chiqmasin. Videoni maksimalniy yaqinlarga yuborib qo'yamiz, xudo xohlasa. Esa hammangizni magazinimizda kutib qolamiz. Magazin 136 sizlar uchun yangilik qilishdan to'xtamaydi.